9 yoshida sirkda yo'qolib qolgan, 14 yoshida birinchi marta ruhiy kasalxonaga tushgan. Oqartirilgan kloun niqobi bilan tunlari ko'chalarda paydo bo'ladi. Mana qanaqa? Ismi Dahshat ekan. Yoshi 29 da, bo'yi 192, natijasi 20. 26 ta Eng odam. ko'p odam. Bu rekord, rekord. 26 ta qanaqa bo'ladi 26 ta odam? Balkim 29 ta bo'lar kelgandan keyin. Ey, unaqa demang, rosa qo'rqaman. Ayniqsa oxirgisidan keyin man to'g'risi bularni qanaqadir kvestdagi aktyor deb o'ylagandim, lekin ular rolni yaxshi o'ynayapti. Maqsud, san deb hammasi. To'xtang, hozir Sardorga yordam berishimiz kerak biza. Demanglar, iltimos. Блин, Sardor hozir yana eshityapti boru. Va keyin biza Sardorni ovozi kelayotgan tomonga qarab bordik va O'sha keldi, ancha qaraylik. Mana bitta. Hamma ko'raman uni. Do'stlar, yo'q, qarang, mana qarang. Sardor o'sha. Да, bu yuzma Sardor Sho'rganimcha. Sardor? Sardor, shu yerdamisan? Nima? Sardor qayerda? Sardor. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sochimni yulib oldi. Bu? Bila, Gambit aka eng qiziqsi sochi solib ketadi. Shoshmanglar. O'rtoqlar, xuddi shuni aytsam, man xuddi shu payt ichkarida ham qanaqadir klon bor deb o'ylayapman. Chunki bu odam ichkaridan ham ovozlar eshitilyapti. Sizlarga eshityapti, lekin menga eshitilyapti. Вообще tushunib bo'lmayapti nima borligini. И вообще bu klon qayerdan keldi? Va nimaga qarshi solaman deyapti? Va chemadanda bermaymiz desak, bo'lmasa ko'rasan deb sochini olib ketib qoldi. Nima degani bu? Do'stlar, bu sham yo'qyapti endi. Nima bu? Man qo'rqyapman, реально. Yo'q, ha, qo'rqasiz siz sochingiz bo'lgandan keyin. Ey, nima qilyapsan? Birodar, qo'ying lekin. Yaxshi ish qilmayapsiz. Nimadir yo'qot, yo'q, nimadir yo'qotdi. Yo'q. Sham bo'lmayapti. Gambit aka sizni ko'rsatdi. Ya. Bilaman, man qo'rqaman уже. Yarim kechasi man bu yerda qanaqadir ritual qo'yibdi klon. Yo'q, men bilan bo'layotgani yoqmayapti bu, реально. Yo'q, xo'p, manga yoqyaptimi? Yo'q, menga ko'proq yoqmayapti-da. Do'stlar, bu normal narsa emas. Ah. Gambit aka, hammasi normal emasmi? Men mana shu yerda o'taman. Gambit aka? Mana buni qarang. Ey, ko'zingizga nima qildi? Nima qilgan? Do'stlar, bu вообще normal narsa emas. Ichimda kimdir bordi, jigar. Ey, aka, qo'ying. Man qo'rqaman, klon qani o'sha yerda?